millionlar Gruga xizmat qilishlari banani yaxshi ko'rishadi va ular juda ham yoqimtoy. Buni hamma biladi, lekin ular qancha odamni o'ldirib yuborishganini bilasizlarmi? Ular hattoki Gruni ham o'ldirish uchun kelishgan. Millionlar rostdan ham to'poymi? Ularni o'zi qanday qilib o'ldirish mumkin va? Millionlarni hammasi o'g'il bola bo'lsa, unda chaqaloqlarni kim tug'adi? Siz hoziroq kanalga obuna bo'ling, chunki ushbu vahshiy mavjudotlar haqidagi eng mashhur sirlar va savollarga video davomida javob topasiz. Biz millionlarda birinchi marta Razil Kamina, ya'ni yaxshi bo'lish oson multfilmida ko'rganmiz. Shundan buyon millionlar bu multfilmda har bitta qismida qatnashib kelishadi. Nima, millionlar har doim Gruga xizmat qilganmi yoki Gru bu mavjudotlarni o'z yaratib olganmi? Yo'q, Gru bolaligidan yovuz bo'lishni xohlagan va hatto yosh bola vaqtida ham davrining eng zo'r yovuzlaridan bo'lgan Scarlet yo'g'insondan qirollik tojini o'g'irlagan. Bolaga Gruning hayoti shu tariqa davom etayotgandi. Lekin Gruning yuksalishi nomli multfilmda sabsariq uysiz mavjudotlar bilan uchrashib qoladi va bu mavjudot ularning nomi Bananaburlar. Gruyo va millionlarni qanday uchrashganligini bilib oldik, lekin haligacha savol javobsiz qolyapti. Qiz bola million bo'lmagan holatda ular qanday ko'payadi? Bu savolga javob topish uchun juda ham uzoq o'tmishga yo'l olamiz. Sayyoradagi eng birinchi tirik organizmlar bilan birgalikda millionlar ham paydo bo'lishadi. Shu tariqa sayyorada dinozavrlar davri boshlanib, bu vaqtgacha millionlar ham hozirgi ko'rinishigacha rivojlanib, hayotdagi eng asosiy maqsadlari yovuzlikka xizmat qilishga kirishadi. Mana shu kichkina maxluqchina butun tarix davomida eng yetakchi turlarga, eng kuchlilarga, barchadan ko'ra yovuzroq bo'lgan mavjudotlarga xizmat qilib kelishadi. Butun tarix bu juda ham katta muddat. Qanday qilib buni amalga oshirish mumkin? Masalaning mohiyati shundaki, millionlar umuman qarmaydi va ularni o'ldirish mutlaq imkonsiz. Millionlar hayoti davomida cheksiz marta o'lim bilan to'qnashadi. Lekin bombaning portlashi ham, kesuvchi qurolni ham, dorga osilish ularda birortasi ham millionlarga zarar yetkazmaydi. Lekin biz bilamiz, tirik mavjudotlar yaralibdiki, barchasi qachon bo'lsa ham o'lim bilan yuzlashadi. Bastan ham, ustdan ham, rostdan ham men o'limman. Millionlarni qanday o'lishi haqida esa bitta nazariya bor. Bu nazariyani video davomida aytib o'taman. Chaqaloq millionlarni tug'ilishiga kelsa, millionlarning barchasi erkak. Shu sababli ular o'zidan nasl qoldirmaydi. Hozirgi millionlar esa mikroorganizm holatida paydo bo'lib rivojlangan. Shundan buyon boshqa millionlar yaralmagan. Aytmoqchimanki, o'sha uzoq o'tmishda yaralgan millionlar hozirgacha yashab kelyapti. Tayyor turinglar, hozir biroz sharkashlik yuziga keladi. Bizga berilgan rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, millionlar paydo bo'lgan vaqtida 230 nafar bo'lishgan. Boshqa ma'lumotda esa Gruning uyida 1400 taga yaqin million borligi aytilgan. Ma'lumotlarni hammasi rasmiy, lekin bu matematikaga zid kelmayaptimi? Bu charkaslikka yechim topish uchun bitta teoriyadan foydalanamiz. Millionlarning o'zi ko'payish xususiyatiga ega emas. Demak, bunga nimadir yoki kimdir sabab bo'lgan. Nomzod sifatida doktor Newfario va Gruni keltirishimiz mumkin. Chunki millionlarning soni aynan Gru va doktor Newfarioni birga ishlay boshlaganidan keyin ko'paygan. Ismim doktor Newfario. Taxminlarga ko'ra, ular klonlashdan foydalangan. Tasavvur qilinglar, och qolmaydigan, charchamaydigan va oylik olmaydigan ishchilaringiz bor. Bu juda ham zo'r, lekin ularning soni 2 barobar yoki 3-4 barobar ko'proq bo'lsa, bu haqiqiy kayf. Nazariyani tasdiqlash uchun ekranga yaxshiroq e'tibor bering. Bu tasvirdan bilishimiz mumkin, doktor Newfario millionlarning ichki tuzilishini o'rganib chiqqan va bundan klonlashda foydalangan. Dahshatli haqiqatlar vaqti keldi. Millionlar yaralganidan buyon yovuzlikka xizmat qilishni bilasiz. Shuni ham bilishingiz kerakki, ular doimo o'z xo'jayinlarini o'ldirib kelishadi. Vampirlar qiroli Drakula, Napoleon Bonaparte, bo'ri odam, ularda barchasi aynan millionlar tomonidan o'ldirilgan. Multfilmda esa bu qotilliklarni tasodif sifatida ko'rsatishadi. Va siz ham bunday qotilliklar ularga nima uchun kerak deb o'ylashingiz mumkin. Kelinglar sababini topish uchun millionlar deb fikrlaymiz. Abadiy mavjudotsiz va abadul abad yerda, ya'ni shu sayyorada yashaysiz. Lekin bu sayyorani yovuzlar egallab olishi yoki boshqa tirik mavjudotlarni qirib tashlashi mumkin. Misol tariqasida Drakula kelajak uchun katta xavf hisoblangan. Agar Drakula barcha tirikligini yo'q qilganida, sayyoramiz bo'lmish koptokka o'xshab qolardi. Siz esa yagona tirik qolgan mavjudot bo'lib, kimsasiz dunyoda umrbod qolasiz. Shuning uchun millionlar eng yovuz mavjudotlarni qidiradi. Unga xizmat qiladi. Uning yovuzligi chegaradan o'tib ketsa, tagidan chop boradi.
Ularning hammasi haqiqat bo'lsa nima bo'ladi? Millionlar Grunni ham o'ldiradimi? Aslida ha, millionlar Scarlett Johansson bilan Londonda jang qilayotgan paytda Bolakay Gru Angliya tojini o'g'irlab ketgan. Shu tariqa kichkina maxluqchini o'ziga yangi xo'jayin sifatida aynan Grunni tanlashgan. Ma'lumot uchun aytib o'taman, aynan o'sha Angliya tojini biz keyinchalik Razil Kamina filmlarida ham ko'rganmiz. Nima deb o'ylaysizlar, Grunning vaqti qachon tugaydi va o'zi yaratgan 10 mingta maxluq uni o'ldiradi? Xabaringiz bo'lsa, Gru hozirda yovuzlik qilmayapti, hattoki yovuzlarga qarshi kurashyapti. Aynan mana shu narsa uning hayotini saqlab qolishi mumkin. Hali ham millionlarni qanday o'lishini bilmoqchi bo'lganlar uchun aytib o'taman. Millionlarning genini o'zgartirish ularning o'limiga sabab bo'lishi mumkin. Albatta, bu shunchaki taxmin. E'tibor berdinglarmi? Millionlar qamoqdan qochish uchun mukammal reja tuzib, havo shari ham yasay olishgan. Yangi narsalarni tez o'rganish qobiliyatlarini esa gapirmasa ham bo'ladi. Shuni bilishingiz kerakki, Misr piramidalarini ham aynan millionlar qurishgan. Tashqaridan juda ham sodda va aqlsiz ko'ringan ushbu mavjudotlarda insondan qanchalik aqlli va daho ekanligini bilmoqchi bo'lsangiz, kommentariyaga aql muxlis deb yozib qoldiringlar. Men yangi videolarda barchasini faktlar bilan isbotlab beraman. Xullas, 9 oylik qamoq bilan hammani tabriklayman. Gazini berib bilim olinglar, kanalga sog' bo'linglar. Chunki sizlar bilan super muxlis! Super muxlis bo'ldi!